Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon o'z kanalini hamda Avtoobzor kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomobil ishqibozlari. Hurmatli aka-ukalar, bugun xohlasa sizlarga Qo'qon mashina bozoridan avtomobil narxlarini yoritib berish uchun Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz. Inshaalloh sizlarga baholi qudrat mashina narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalarni qoldirib o'tasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yokida подписаться tugmasi bor. Shuni bosib qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli aka-ukalar, bugungi bozor hisobidan xohlasa 3-video syomkamiz bo'ladi. Birinchi syomkamizda Damazlar qatoridan Damazlar narxlarini yoritdik. Грузовик mashinalardan chiqardik. Mercedes Sprinterlardan endi xudo xohlasa Nexia qatoridan Nexialar narxlarini egalari ruxsat berganlarini chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Arzimagan mehnatimiz qadrlab mana shunaqangi like tugmani bosib, поддержка bo'lib qo'llab-quvvatlab tursalar, sizlarga chiroyli va foydali videorolik bo'ladi degan umiddamiz. Nexialar qatoridan Nexialar narxlarini yoritib beraveramiz. Nexialar qatoriga kirganmiz inshaalloh. Sizlarga egalari ruxsat berganlarini bahodir qator ko'rsatib o'tamiz. Chiqarib qo'yaylik boyaga. Chiqaraylik. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga Nexialar qatoridan мокрый цвет dagi Nexia 2miz. Mana sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Mana motor holatlari. Motorlarda ish yo'q ada xolos, ha? Motorlarda ish yo'q. Voy yemaydi xolos, motorlarda ish yo'q deyishyapti. Yili 2000 nechi dedik? 14. 2014. Краска si? Aytib. Ha, 30-40% краска si bor. Страшный удар kaltagi yo'q, ada xolos, ha? Yurgani qancha bo'ldi buni? 233 ming. O'ziniki halol. Mana, hurmatli obunachilar, salon holatlari. Polilar tashlangan, чехол lar qilgan mana xohlasa. Mana bunaqangi Malibu rul deymi? Shunaqa rullar qo'yilibdi bunga. Rullarda. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Agar ko'rasiz. Ko'ramiz. Mana. Hurmatli obunachilar. Nechtalik temir bolam boyaga? 65 talik. Mana. Choklari yaxshi xolos, ha? O'zi. Gap yo'q. Puli necha pul deyapti boyaga buni? 4000dan juda kam. 4000 dan ozgina kam bor. Bermaganimiz necha pul bo'ldi bozorda so'ramasa? 3800 ni ko'rdi, berilmadi. O'zi ozmoz bilan bitar ekanda mo'ljalga yaqinlashib qolibdi-yu. Jinday bilan bitadimi axir? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Gen ham berilaveradi, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Xohlaganiga berilaveradi, ha, dokument, ha? Telefon nomer boyaga? 90lik 90lik 550 0050. 90lik 550 00 53. Qayerda mashinasi edi boyaga? Shatniki. Shayton Qo'qondik, ha? Boyaga rahmat, bozoringiz bersin. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Nexia 2miz. Orqadan so'raganlarga sizlarga orqadan ko'rsatib o'tamiz. Inshaalloh. Mana orqa tarafdan bitta ko'rsatib qo'yamiz, sizlarga keyin egasidan ma'lumotini ham beramiz. Nexia 2miz. Mana. Mana, hurmatli obunachilar. Yili nechi bo'ldi boyaga buni? Yili 2010. 2010. Краска si 10 qanotda. O'ng qanotda bor. Suyagi butun. Страшный удар kaltagi yo'q xolos, ha? Yurgani qancha bo'ldi? 287. 287 ming. Halol o'ziniki. Motor, коробка, ходовой larda ish yo'q, ada xolos, ha? Puli necha pul deyapmiz? 4,5 ming. 4,5 ming. Kami bor. Bermaganimiz necha pul bo'ldi bozorda? Anaqa qilyapti. 4,5 mingdan o'tib beramiz, ada xolos, ha? Ha. Dokumentli bo'yi bitaveradi. Bo'yi bitaveradi. Xohlasa keyin, xohlasa o'tkazib olaveradi, ha? Aha. Dokumentdan muammo yo'q. Telefon nomer boyaga? 91lik 91lik 687 91lik 687 31 13. 31 13, ha? Qayerda mashinasi edi? Furqat tumani. Furqat tumani mashinasi. Boyaga rahmat, bozorni bersin. Mana, hurmatli obunachilar, mingdan insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Furqat tumani mashinasi ekan. Xudo xohlasa. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Nexia 2miz. Yili nechi boyaga buni? 2009. Краска si qanaqa boyaga? Краска si ikkita arqa qanotda. Ikkita arqa qanotda bor. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Yurgani qancha bo'ldi boyaga buni? 273 ming. Halol o'ziniki, ha? 273 ming пробег, 2009-yil. Gazlarigacha bor mana, hurmatli obunachilar. Motorlarda ish yo'q, xudo xohlasa. Motorlarda ish yo'q deyishyapti, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. 2009-yil. Ikkita orqa qanotda bor, xonjilari butun, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, mana Nexia 2miz sizlarga bu holatlarni ko'rsatib o'tiramiz. Mana salon holatlari. Polilar tashlangan, xudo xohlasa mana. Motorlarda umuman ish yo'q, xudo xohlasa, kamchilik yo'q ha mashinani, ha? Video registratorlargacha bor, hammasi qoladi, xudo xohlasa. Puli nechi pul deyapmiz boyaga? 4200 kami bor. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi bozorda? 3,5 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shganga sotamiz, xudo xohlasa. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Любой dokument beraveradi, gen berilaveradi. Telefon nomer boyaga? 97lik 97lik 214 214 44 24. 24. Qayerda mashinasi edi? Bu aydan. Buvaydani. Buvayda tumani mashinasi. Boyga rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, minarman insonlar bo'lsa aloqaga chiqarsa, Buvayda tumani mashinasi ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Nexia 2miz. Мокрый deyiladimi bu? Мокрый цвет idan. Yili nechi boyaga buni? 2014. 2014-yil. 179 ming yurgan. 179 ming yurgan. Краска si? Краска si toza. Toza. Пятно ham yo'q даже, ha? Bor, kichkina. Kichkina пятно bor, ha? Страшный удар tagi yo'q. Ha, yuzaki пятно si bor ekan. Страшный удар tagi yo'q deyishyapti, xudo xohlasa. Gazlarigacha bor, xudo xohlasa. Motorlarda ish yo'qmi axir? Motorlar. Motor коробка ходовой ochilmagan deyishyapti, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar. Mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz bu holat qudrat qo'ldan kelgancha. Mana orqa taraflarni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Nechtalik aka bu Smetan? Yuztalik. 100talik. 2019 yili. Срок i bo'ladimi axir hali buni? Nechinchi yilgacha? 2034 gacha. 2009 yil gazlari. Hurmatli obunachilar, mana salon holatlari. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi aka bu? Dehqonchilik mashina ekan. Qo'llar tashlangan, xudo xohlasa, mana salon holatlari. Taolo qudrat ko'rsatib o'tiramiz. Lekin boyagi hali ham laykni bosmadingiz, mana shu laykni bosib qo'yinglar. Layk bossalar sizlardan pul olmaydi. Просто kanalimiz rivoji uchun hissalarni qo'shgan bo'lasizlar. Bizga motivatsiya bo'ladi. Laykni bosib qo'ying boyagi. Va narxini aytamiz sizlarga. Puli nechi pul deyapmiz? 5200 dan o'tib beramiz. 5200 dan o'tib beramiz, ha? Bermaganimiz nechi pul bo'ldi bozorda? 4,5 mingda ko'rdi, berilgan yo'q. Ustiga yursa sotamiz, xudo xohlasa. Ozmoz bilan bitadimi axir? Kelishtirib beramizmi axir? 5 dan ozgina pastiga bitadi. 5 dan ozgina pastga bitadi, ha? Dokument любой bitaveradi, ha? Hali böyle. Xohlasa gen, xohlasa o'tkazib olaveradi. Gen beriladi degan soat, ha? 5 yildan beri genda yuribman, yana gen berilaveradi. Gen berilaveradi, ha, yana. Telefon nomer boy aka? 95lik 95lik 296 296 45 90. 45 95, ha? Qayerda mashinasi edi? Ropqondi Beshariq. Beshari, Ropqondi mashinasi. Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, inonmagan insonlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Beshari, Ropqondi mashinasi ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Nexia 2miz. Мокрый sidan yana. Yili nechi boy aka buni? 2008-yil. Краска si qanaqa? Общежитие. Общежитие. Страшный удар kaltagi yo'q, ha? Yo'q. Suyagi butun, xudo xohlasa. Yurgani qancha bo'ldi buni? Yurgani. Ha, 900 ming. Motorlarda ish yo'qmi axir? Moy yemaydi, авторасход yo'q, xudo xohlasa. Gazlarigacha bor. 1.6 motor ekan, hurmatli obunachilar. Полный шумка, ходовой lar tiniq deyishyapti, xudo xohlasa. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Xudo xohlasa qudrat. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. Gazi nechtalik boy aka buni? 100 talik temir ballonlar, ha? Gap yo'q. 100 talik temir ballonlar. Mana полный шумка deyishyapti, hurmatli obunachilar. Mana. Bitta salonni ko'rsatamiz. 100 talik. Mana salon holatlari. Polilar tashlangan, чехол lar taqilgan, xudo xohlasa, mana, hurmatli obunachilar. Umuman motorda ishi yo'q. Kamchilik yo'qmi axir mashinada boy aka? Nechi pul deyapmiz pulini? 3,5 mingdan o'tib beramiz. Nechi pulda ko'rdi sir bo'lmasa bozorda? Nechi pulga bermadingiz? Bermaganmiz. 31. 31 qildi, berilgan yo'q. Qo'shilganga sotamiz, qo'shilganga. Yursa sotamiz. Ozmoz bilan bitadimi axir? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Gen beriladi. Xohlasa o'tkazib olaveradi, xohlasa gen beriladi. Telefon nomer bor aka? 90 628 90 628 00 24. 0024. Qayerda mashinasi edi? Shu shahar. Shu shaharda mashinasi, Qo'qon shahri mashinasi. Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Bo'ldi, mana mendan mana insonlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Qo'qon shahrining mashinasi ekan. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Nexia 2miz. Bu qanaqa цвет deyiladi bu? Haligi delfin цвет deyiladimi? Yili nechi, boy aka, buni? 2013. Краска si qanaqa, boy aka? Ha, bu yerda крыло da, keyin mana shu orqa eshikda. Ha, ichiga o'tmagan. Страшный удар kaltagi yo'q. Suyagi butun, ha, xolos, ha. Yurgani qancha bo'ldi buni? 400 mingdan oshdi. Mana. Gibrid motorda, hurmatli obunachilar. Super konditsioner, gazlarigacha bor. Авторасход yo'q, ha, xolos, ha. Moy yemaydi, ha. Ходовой lar zo'r deyishyapti mana. Hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Hamma yoq bor. Mana. Antiradargacha. Antiradar hammasi qoladi. Antiradar, videoregistrator. Ha. Pioner kolonka, maytpullar bor. Mana. Hurmatli obunachilar, hammasi qolar ekan. Bo'rilar чехол lar qilinganda xohlasa. Bu yo'q, har mashina boshqa kamchiligi yo'q, xudo xohlasa. Tayyor ekanda, bay, ha? Olib minar ekanda. 50 ekan, dokument shu yerda bitaveradimi axir? Dokument любой bitaveradimi? 50 liga so'rayapman-da. 100 talik temir balon. Mana. Hurmatli obunachilar, Bo'lmagan, запаска si turibdi joyi. Mana запаска lari nima bo'lib turibdi. Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Puli nechi pul deyapsiz, boy aka, buni? 4,5. 4,5 ming. Kami bor. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi bozorda so'ramasa? Kechroq chiqdik bozorga. Ha, hali narx qolgan yo'q, ha? 4,5 mingdan o'tib beramiz. Dokument любой bitaveradi. Gen beriladi. Xolos, o'tkazib oladi, xohlasa gen berilaveradi, ha? Shu yerda bitadi dokument, ha? Telefon nomer, boy aka? 94lik 94lik 004 004 77 77 66. 66. Qayerda turibdi mashina? Qayerda siz o'g'li? Bag'dodda turibdi. Bag'dodda Qo'qon. turibdi. O'zimizda Farg'ona viloyati Bag'dod tumanida turibdi ekan, hurmatli obunachilar. Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, mendan mana insonlar bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Rahmat sizlarga ham. Xullas kalom shu, hurmatli obunachilar, bugun sizlarga Qo'qon mashina bozoridan Nexia'lar qatoridan Nexia'lar narxlarini yoritib berdik. Imkon qadar, qo'ldan kelgancha, kamchiliklar bo'lsa, yana bir bor so'raymiz. Bahona qudrat. Kamchiliklar bu safar ozgina bo'ldi. Adashmasam, har bitta so'ragan mashinalar variantlarini so'rab ketmadim yana. O'sha egalariga telefon qilib, variant, bank yo'llarini o'zlaringizga gaplashib olaverasizlar. Bahona qudrat. Kamchiliklarni keyingi safar yana to'ldirib ketishga harakat qilaman. Shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Keyingi videolarda xohlasa kamchiliklarni yana to'ldirib ketishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Qo'qon mashina bozoridagi syomkamizni yakun yasaymiz.